Mana shu videoni Drabilga sotgan odamlarga tashlab qo'yinglar. Drabilgani cho'atga qilib reklama qilib, mana qilib chiroyli qilib nomerlarni qo'yib qo'yishadi. 91 327 77 79. 91 669 91 21 qilib nomerlar kun to'yini qo'yib Drabilga reklama qiladi. Lekin to'g'ri obunachilar bu Drabilgalar hammasi 1 tiyinga qimmat ekan. Ishlamagandan keyin. Obunachilar Xudo bir saqladi mana. Drabilga kabeli mana o'ntaga kirib qolgan. Demak, ko'tarilganda kirib qolganda mashina bo'lib. Men balada Makkani solib o'rganman. Xudo bir saqladi, pasir bo'lib ketdi. Shunday qarasam, ashitda tagiga kirib uzib yubordi kabelni. Lekin Drabilga zo'r obunachilar. Faqat bu mol boqadigan insonlarga emas ekan. Parranda boqadiganlarga juda zo'r ekan. Sekin ochamiz, bismillahirrohmanirrohim. Bu naborimiz istiqroli soz bo'lsa, mashaqqati oz bo'lar deydi. Mana shuni olib qo'yganman, lekin ustalarga bo'lmaydi-yu. Menga bo'laveradi. Bitta xonadonga tirshotkalargacha bor. 650 mingga olganman hammasini. Ichimadanni. Endi mana shunday ochib, tagida ham sizlarga maqtanib qo'yay mana. Menga oksiyasi kerak bo'ladi-da. 4 etajlik. Oz kerak bo'ladi menga. Menga ham kerak bo'lsa kerak. Endi hozir buni ulab, maka chiqaramiz obunachilar. Chunki cho'jalarimga maka aralashtirib bermasam bo'lmaydi. Mana o'tgan yilgi makam hali turibdi. Men ishlatib faqat cho'jalarga beryapman. Mana. O'zim achib desam deydi qonchilar mana bu yerga maka ekib qo'ydim. Mana shu kelasa to'la undan tashqari chiqargandim. Mana shu qilib unda qolmadi. Xo'p, endi ulaymiz ham buni. Bismillahirrohmanirrohim. Obunachilar, Drabilga ishlatganda kabelni bu tarafga tortib, e'tiborlaring mana shu kabel tomonga qaratadi. Chunki ishlaganda mana ozgina mana vibratsiya bilan tagida stashika bilan uzib yubordi. Lekin Drabilga gap yo'q. 2 oylik, 3 oylik cho'jalarga ham maka chiqasizlar ham bo'ladi. Uning uchun bitta bozordan g'alvir olib kelib olasizlar. Eringizlar, obunachilar. Yerigini bu tomonga to'kasa, taydagi maydasi qolaveradi yangi cho'jalarga. Mana shu videoni Drabilga ishlatadigan insonlarga tashlab qo'yinglar. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar.